Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni, bugun 24-sentyabr 2024 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Muhammadali ukamizning qo'ralari kiyamizdagilar, xudo xolasi yangi partiyalar, arzon variantlardan qo'chqor, sovliq, qo'zi qo'chqorlar hammasidan kelgan ekan. Chiroyli syomka qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Arzon qo'ylardan chiqarishga harakat qilamiz. Lekin yanagina qo'ylar narxi ko'tarildi. Bundan 10 kun 15 kun oldin aytdim, mana qo'ylar oshdi. Qo'zlar ham, mana shu qo'zlar ham akalar uje ikkichga yaqinlashdi. Shular chiroyli syomka qilib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Muhammadali, assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi aka? Tuzaymisiz? Olyasi qo'zlar zo'ri kelibdi-ya, o'zi tulaydigan variantlar, ha? Bu safar Qozog'istonda keldi aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa endi qo'ldan kelganicha ammo narx aka oshib qoldi, ha, bilib turibdi. Ap kelmasangiz bo'lmaydi. Ap kelsangiz endi bir ikkita odam bilar edi, endi qo'ldan kelganicha aka, xudo xolasa. Endi bu mehnat ichida yurgan odam o'zi yaxshi biladi buni. Nechta qo'chqor keldi, qanaqa sovliq keldi, nima bo'ldi? 100 bor qo'chqorim bor. Ha. Sovliq bor, 25 ta, 30 ta yaqin. Aha. Endi video tomonida sekin partiya-partiya ko'rsataveramiz. Xudo xolasa. Bu necha oylik bular, Muhammadali? Bor, 10 oylik shunaqa aka. 10 oylik atrofida. Bor, mana. Jonivorlar sifatidan. Charchoq qo'ylar aka. Bir qator. Ishimizga yo'qmi hali bular? Yo'q, yo'q, qo'zi aka. Hali qo'zi. 4 oy 5 oydan keyin buzadi. 4-5 oydan keyin. Tulab yubordi-yo o'zi. Ha, qo'ylar o'zi tulab qolibdi. Qo'z junni endi tashab haqiqiy qo'chqor junni chiqaryapti deganda. 20 ta dedingizmi? Bayda 20 ta, ha. 20 dona. 20 dona. Tish buzgani yo'q ichida. Yo'q, tish buzgani yo'q aka. Bular yem yeb turganmi? Dalani qo'yaman. Tulab bo'pti mana bu. Bular aka yem ko'rmagan. Yem ko'rmagan hali. Yem ko'rmagan aka bular. Yemni bersa vaqti zo'rib ketar ekanda, bo'lmasa, ha? Bo'lmasa, yaxshi bo'ladi. Yem yeb turgan qo'ylarga o'xshab ketlar. Yem ko'rmagan holatda shunchami? Lekin haqiqatan ariqroq ekan, qovurg'alar to'lmaganda, mana. Dumbalari kelishgan lekin qo'ylar. Muhammadali, qancha deymiz mana 20 tasini, xudo xolasa ishqivoziga. Aka, bularga 4 dan o'tib beraman. 38 deyish kerak, yo'q, ha, bizda endi. Bularda ham sodani qilib qo'yamiz. Mana oq ishqivozlarga oq zo'rova. Oppoq ekan, ha? Dumbana qarang kelishganini. O'ta go'zal variant. Aka, buni 3.5 dan bir yerga ketaveradi. 3.5 milliondan. Ha, 36 qilib beraman. 100 ming o'taman, bu gaplar bizga yarashmaydi, aka. 3.5 dan o'tadigan joyi bormi yo taqalganimmi? Hammasini olsa xayrini qilib beraman aka. Hammasi bir joyga olsa xayri bor, ha? Xayri qilib beraman. Bir joyga olsa 20 tasidagina xayri bor ekan. Lekin aka, to'g'ri boryapmiz. 38. To'g'ridan o'tib beraman, 37 qo'yishyapti. Endi har kim olib kelgan holatiga qarab turib qo'yadi-da. To'g'ri. Misol hech kim ziyoniga qo'ymaydi. To'g'ri. Biz qo'ldan kelganicha olib kelyapmiz. O'sha bizni video davomida har doim aytaman, 50-60 ming prebil qilsa bo'ldi aka. Sotiladi. Sotiladi. Soniga ish qilamiz shu. Donalab kelsa sotaverasiz, ha? Qancha farq qiladi? Donalab 3.5 dan ketaveradi. Donalabga, ha? Ha, donalab 3.5 dan. Agar hammasini olsa, siylaveradi. Bular qarang. Hammasini olsa o'tib beriladi. Donalab 3.5 million tanlab olaman. Aka, qo'ylar ham bo'ylari 80 ga yaqinlashib qolgan, ha? Bor, metrda aytdi. Mana shu yerda, o, nari burchakda turibdi. Sizlar yuguringlar, bir o'lchab beraylik. Bo'ylari shu meni fikrimcha. Hozir qo'laylar, tayyor bo'lgan, siz ham bilasiz, aka. O'lchab ko'rsatib qo'yganimiz yaxshi. Bo'ldi. Nima qo'ylar zo'r ekan, dumbalar kelishgan ekan. Kallalarni qarang, hammasi tikkan ular qarang. Metr keldimi? Ha, metr turmayapti. Qani? Mana kira metrni boshdan ko'rsatdim, mana 1 sm. 80. 80. Qo'y o'tirib olganda sen o'lchaysiz, o'tirib olsa bu ziyoni, agar o'tirib olsa bu past chiqadi qaytanga. Turgan yo'q qo'y. Ha. Pastga bunday engayib olganda bittasi kam telefon qilibdi. Qo'y bunday o'tirib olganda o'lchayapsizlar bo'yini. Noto'g'ri chiqyapti. Ha, noto'g'ri chiqadi, zato past qilib ko'rsatilyapti sizga. Hayotbek aka. O'tirib olsa past ko'rinadi, tikka tursa baland ko'rinadi-yu. 75 dan aka 80 gacha deyishaversin, bo'ldi. Boshqa. Bo'yi-ya? Ha, u aligisi yo'q. 75 dan 80 gacha, xudo xolasa berilar ekan. O'lcha berilar ekan hammasini. Telefon qilasiz ekrandan nomerga. Chibel, lekin 20 dan olganga 3.5 milliondan o'tib beriladi, olib ketaverasiz. Tanlov olishga 3.5 dan tanlov olavering ekan. Layhni bosamiz ham akalar, qo'ylar oshyapti, shoshilinglar. Yana oshadi akalar hali. Birodarlar, keyingi partiya, klientlar ham kelganman, Toshkentdan, Andijondan akalarimiz kelishgan. O'tgan safar sovg'alardan olib ketishgan ekan, xudo xolasa baraka topishibdi. Savdogarlar akalar ham kelib, olib borib, 1-200 ming foydalanishyapti ekan. Arzon qilib beradi, Muhammad Ali desam, ishonmaysizlar akalar. Kelib ko'rganlar o'zi biladi o'zi, xudo xolasa.
Son nechta buni soni? Buni soni 60 ta. 60 ta. Bular juni olingan ekan, semiz ekan eta. Ha, bularning badani yaxshi. Badani yaxshi xudo xolasa. Bular ham 80 dan oshiq ham bor ekan ochida. Ha, aka 80 ham deylik. 75-80. Ha, buni ham shunaqa 75-80. 75-80 sm chiqadi akalar. Ammo qo'ylar nihoyatda uzun qo'ylar ekan. Bular qaytdiki Muhammadali? Bular ham o'shaydi aka. O'shadan kelgan bular ham. Partiya-partiyasiga bo'lib qo'yilgan shu. Bitta oqi bor ekan, bir ikkita sariq, ikkita jigar rangi bor ekan akalar. Muhammadali qancha deymiz buni? Bularda aka savdogarlar ham kelibdi, o'tgan safar olishgan ekan sizdan. Ha, ha, ish bitsa oladi. O, sog'liklar qarab turibdi. Ha, tanlab, mana shu yapti hozir, kelishamdi. Aka, buni boladan qani aytib qo'yinglar. 3 milliondan. 3 milliondan. 3 milliondan, ha. Bir joyga. Bir joyga, shunda 60 tasini olaman keldi. Qo'yg'i suyug'iga. Qo'yg'i suyug'iga, mana bitta-bitta o'tsindagina mana. 3 milliondan ekan, akalar, mana qo'ylarni ko'ringlar. O'tyapti sekin. Ana. Ana qo'ylar. O'tib beradigan joyi bormi, Muhammadali? Aka, bunday qilamiz. Bir joyga olsa. Buni ham ana qilmaylik. 3 milliondan tanlab olishaveradi. 3 milliondan tanlab olishaveradi. Nechta olsa ham. Ha, hammasini olishidan ham bo'lsa, qayerini qilib beraman aka. O'tib berasiz. O'tib beraman, ha. Chiroyli qilib, ha? Chiroyli qilib o'tib beraman. Chiroyli deganda 200 ming misol olamaydi, aka, o'tib beraman. Endi qo'ydi, ko'rib, qo'yga qarab baho qilinadi-ku, xudo xolasa. Ha, shunday deydi-da, hali. Go'sh yog'i yopishadi. Nafar uchun ishlayapti-da, chiroyli deysa 200 ming, 300 ming deb uchun yashaydi. Unaqa haligisi bo'lmaydi, xudo xolasa, haligisi yo'q. O'tib beriladi, chiroyli, xursand qilib beriladi. Sunnatiga o'tib yo'lda qilib berasiz, ha? Endi hozir Hayot aka qo'ydi ushlab ko'rsatib, bir boshqa qilaman. Bitta 10-ta haydab olsa ham ketadimi? O'qimoqda. Ha, kelib turib, hali qo'lsa ham ketaveradi. Qo'ylar lekin uzun ekan, akalar, tanalari. Mana hozir antikvari va rangini qarang buni jonim. Mana kashtan aka. Ha, qora. Mana qora kashtanidan. Ha. Jonim. Ajoyib. Xudoyimni ne'matida bu aka. Allohning mo'jizasi, ha. Gap yo'q. Agar tavsiya qilaman, 3 million so'mdan kami bor ekan, 3 milliondan tanlab oling aka. Nima desang endi mana. Qo'zlar lekin danak, hammasi kelishgan, sog'lom. Bir nuqsoni bor, yo'q ekan. Kelib, ko'rib, ustida savdolashib, tirsillar topga. Loyihada tirs-tirs, dirs-dirs qilib buni qo'yamiz, ha, shapaloqlarni urib qo'yinglar aka. Birodarlar, keyingi qo'zi qo'chqinlar, manchi qo'chqinlar ham o'ta arzon aytdi hozir narxi. Eshitasizlar, manchilarni ham bosish kerak. 3 million pastda qo'y qolmadi akalar. Kamdan kam mana shu 10-15 ta kelib qolmasa endi kamdan kam holatda 2 million, 3 million pastda qo'yga chiqib qoladi. Nechta buni soni? Buni soni 18 ta. 18 dona. 20 ta qilib beraveraman buni. 18 dona hammasi qo'chqor, ha? Ha, 18 ta hammasi. Hammasi qo'chqor. Sog'lom ekan akalar, qo'ylar quloq boshlarini qimillatib turibdi, sog'lom qo'ylar ekan. Xudo xohlasa yemni berasiz, faqat mehr kerak, boqish kerak. Qanchadan deysiz Muhammadali bularda? Bularda aka 26 dan. Yashang. 2 million 600 dan, ha? 2 million 600 ming. 2 million 600 ming. Bir ish qilamiz, Hayot aka buni. Ha. Bir chega bo'lsa aka. 2.5 dan. 2.5 million. Bir chega bo'lsa 2.5 million. Dastavka ichida. Dastavka sana qilmasa aka. O'n keyin. Bitta dechada ham bo'lsa 26 dan qo'yamiz. Tanlab olish uchun 26 dan, ha? Bitta to'lay deganga 2 million 600 dan tanlab olaverasiz ekan. Hammasini olsangiz 2.5 milliondan. Akalar, yaxshi narx mana 2.5 million ham shaning. Tugab qolyapti-da, siz qimmat deb kommentariy yozguncha telefon qiling, qilib ko'ring, telefon tugab bo'lgan bo'ladi. Ko'pchilik ishonmayapti, rostmi? Menga telefon qo'shadi, qo'ylar sotilib ketdi deyaptimi, yo yolg'onmi deydi. Akalar, bu vaqtimizni shuncha ketkizib, bunaqa bo'lmaydi, biz videoda unaqa chiqarmaymiz akalar. Sotilgan bo'lsa sotildi deydi. Endi ko'pchilik olib qo'yapti-da, shuni hisobiga siz telefon qilsangiz, bu videoni bir kundan keyin ko'rib qolyapti kimdir, kimdir 5 soat, 6 soatdan keyin. Bu video chiqar-chiqar-chiqmas yarim soatda oladigan ob bo'lyapti-da. Shuni hisobiga ko'rishingiz bilan siz telefon qiling, nasib qilsa olasiz. 2.5 milliondan bo'lsa bir joyga hammasi ketadi-da, Muhammadali. 2.5 milliondan o'sha dastavkasi. Dastavkasini qilib beriladi. Tanlab olishga 2 million 600 dan mana terib oling ekan, 18 dona sog'lom. Bir hafta garantiya, uy ishaydi, joy ishaydi akalar. Aldab bugun sotib ertaga yo'q qolmaydi. Xudo xolasa nuqsoni yo'q qo'ylar ekan. Endi issiq joni ichida bitta-ikkita bo'lib qolishi mumkin, loyim bo'lmasin. Bo'lsa ham tirik turgan holatida bir yemasa ichmasa almashtirib beradi. Liboyi savdogar aka-ukalarim shunaqa almashtirib beradi akalar. Faqat masofa olis bo'lsa endi bir ikki aqa-baqa mashina borganda shunaqa almashtirib beradi. Lekin siraz bir kunda bora olmashtirib kelolmaydi-da. Bu tomondan ham tushuninglar. Bir partiya solo chiqaramiz aka. Xudo xolasa. Sog'liklardan so'raganlarga akalar, mana haqiqiy dalaniki, boladan ajragan, sirasi
Ja qochqor yurgan, qochib qolganmi bular ya, qochmaganmi? Qochgan bo'lmas aka bular. Endi qochqor qochib qolsa bo'laveradi. Ha, nima bo'ldi degan qo'shpish, lekin nechta soni? Yoki yem yelini tashlayapti, shunday. Dalani qo'yaklar, bu yem bularga yangilik aka, yem yemagan shu dalada. Qiziqib O'zbekistondagi o'sha sunjunidan hammasi qarang. Hayot bersin. Bular semirsa, mashinalar akalar belgan bo'ladi, qorin so'b belgilar chiqsa katta bo'ladi. Endi ariq narsa xunuk ko'rinaveradi-yu. Semizlik qo'yga yarashadi deydi-yu, xudo xolasa yaxshi boqsangiz semirib yetiladi. Endi qochgan bo'lsa et olishni boshlaydi, yaltirashni boshlabdi-yu. Lekin qo'chqor qo'shib qo'yish kerak. Ichida bitta ikkitas qochmaydi, u bular yerimda yashab qoldi. Qancha qilib beradi Muhammad Ali bularda? Hayot aka, bizda sog'liqni baland chiqarmaymanmi? Bilasiz. 2,5 dan aka ketaveramiz. 2,5 million. Kami bor. Ana sinjunida. Ular birinchisi shekilda, birinchisi ham bormi shekilda? Shak, to'rtish, bir 3 tami, 6 kishi bor xolos. Qolgan hammasi yaxshi. 2 kishi bor ekan, 4 kishi bor ekan, 3ta 3 dona o'sha 6 kishi bor ekan akalar. Qolgan hammasi yosh qo'ylar ekan. O'zi qo'ylar ko'chatidan, tanasidan bilinib turadi-yu, qo'yning katta kichiligi kallasidan, tanasidan bilinadi. Hali ko'rsangiz ko'z pishib ketar ekan. Yosh qo'ylar ekan, rasa o'rta yashar tobida qo'ylar ekan, xudo xolasa. Xudo xolasa qo'y. Tushib berasizmi? Aka, telefon qilasizmi? O'zim bir joyga olsa bor-u. 2,5 dan dedingizmi? 2,5 dan. 23 dan berasizmi bir joyga? Yo'q, endi juda hali. Tushmaydi bundan. 2,300 dan. Qo'yibman, qo'yimdan ancha kuchli, o'zingiz chiqarib yuradingiz. Yosh ekan-da bular. Ha, bu yosh ekan. 23,5 dancha. Ha, bo'pti 24 dancha bo'pti. Qilib beraman 24 dan. Lekin Samarqandgacha qilib beraman dastlabki. Unda menga qoplama qilib Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha? Mana, ochig'ini aytgan, haqiqatdan narx arzon qo'yapti-da. 2,400,000 so'mda mana shu savollarni olib tashlab qo'ying. Bo'g'oz xudo xolasa qochib qoldi deyishyapti. O'sha yem bersangiz 2 oy 3 oyda o'zi bo'g'ozingizga yaqinlashgan sayin tarsillab ketadi bular. Albatta, 2 millionligi ham bor. 2 millionligi ham bor. Bor, bor. Ishida 9 tami bor. Ha, 2 million savollar. Ha? Xo'p, mana shuni sal xiyol farqi bor xolos, unaqa emas umuman. Yosh katta emasmi? Yo'q, u ortiqcha emas, xiyol. Ha. Bittasini qiziqchiga chiqarib ko'rsatib qo'ysinmi? Bo'ldi, olib chiqing. Atti qonuni bor. 2400 dagilar bosamiz, ha, sirasi. Zo'r narx. 24 dan kira katta-katta bo'g'oz sovg'alar zo'rda. Ana, toshna bo'g'oz emas, lekin xudo xolasa qo'chqor qo'ysangiz bo'ladi, lekin qochib qolgan deyshyapti. Ha. Shular 2 dan berasiz. Nechta bor? Aka, 9 ta, hammasini baldag'i bor ularning. Hammasini baldag'i bor. Ha, ular ko'ringlar, shunaqa farq bo'ldi. Kichkinaroq ekan, ba, bularga qaraganda. Xiyol farqi bor. Ha, kecha ko'rinmaydi. 2 milliondan 9 ta bor ekan, qolganlari 2,400 dan bo'lsa ketdi mana. Yaqinlarga atmetika qilamiz. Nomerni bering. 88. 88lik. 131. 131. 93-93. 93-93. 88lik. 253. 253. 87-87. 87-87. Xudo xolasa. Yo'lda qilgan klinikaga kelib turibdi, dargohingizga. Bizda tepani 56,000. Dars bo'ldi, boshimizga. Yo'q, yo'q. Yana yangilarni kutib qolamiz. Akalar sog' bo'linglar, videolarimizni agar malol kelmasa, yaqinlarga, guruhlarga tashab qo'ysangiz, kimgadir foydamiz tegib qolsa xursand bo'lamiz. Salomat bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishguncha.